Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli futbol ishqibozlari. Kanalimizning a'zolari ham biz uchun aziz bo'lgan aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum, ko'rishganimdan juda ham xursandman do'stlar. Bugun ajoyib kun va bizning futbolchilarimiz super g'alabaga erishdilar. Xabaringiz bor, Tailandda bo'lib o'tayotgan turnirda, ya'ni xalqaro turnirda bizning futbolchilarimiz ishtirok etdi, ya'ni A guruhida. O'zbekiston, Kosovo, Tailand va Mozambik mana shu birinchi turda ajoyib g'alaba bilan boshladi. Marhamat, mana shu o'yindan olingan gollik vaziyatni tomosha qilishga taklif qilaman. Hurmatli do'stlar, barcha gollarni tomosha qilgan bo'lsangiz, mana shu g'alaba sizlarga yor bo'lsin deyman va eslatib o'taman, ikkinchi turda biz Afrika jamoasi Mozambikka qarshi ertaga maydonga tushadi, ya'ni 26-iyul kuni. Do'stlar, barcha turlarda, barcha o'yinlarda bizning futbolchilarimizga omad tilaymiz va sizlarga sihat salomatlik. Doim bizni futbolimizni qo'llab-quvvatlashga charchamaylik. Sog' salomat bo'ling.